Pichoq suyakka qadalib yetdi. Jon deputatlarimiz, akalar, iltimos. Bo'ldi endi bir qanaqadir bir qonunni loyihasini ilgari suringlar, yangi qonun ishlab chiqinglar. Bu buzuqchilikni targ'ib qiladiganlarga qanaqadir bir keskin chora ko'rish uchun bir hujjat ishlab chiqinglar. Kecha uzr so'rab chiqqanlar bugun yana yangi kontent bilan chiqib kelyapti oldimizdan. Nimadir qilish kerak-ku. Shu millatda, shu jamiyatda meni farzandim o'sib kelyapti. Men xohlamayman meni farzandim shularni ko'rib katta bo'lishini. Bunaqa ishlarga ma'muriy emas, jinoiy javobgarlik deb qarash kerak. O'sha hujjatda ko'rsatish kerak. Hozirgi mana kulgu jamoalari bor-ku. Bilib turibsizlar o'zingizlar, qaysilar? O'shalarga ham belgilab qo'yish kerak. Nima san'at, nima fahshni targ'iboti. Yo'q, bunda olib qarasa alohida shaxs sifatida yaxshi tuppa-tuzuk odamlar. Lekin sahnaga chiqqandan keyin bular birlashib jamoa bo'lgandan keyin ani ko'rsatadigan narsasini ko'rsangiz endi uyat. Shu videoni ko'rganlar tagiga nimadir deb yozib keting. Qaysi deputatni tanisangiz, o'sha deputatni belgilab keting. O'shalarga yetib borsa mana shu video